Sigir so'raganlarga Surxondaryoda Denovdan arzonchi Bahrom akamizdan manaki nasrli zotdor sigirlarimiz kelibdi ekan. Qarang, sigirmisan sigir. Assalomu alaykum, Bahrom aka, Assalomu alaykum zo'rmisiz? aka, zo'rmisiz? Bahrom Buni aka, sigirni zo'rlarini olib kelibsiz-ku. Fermer akalarimizga bu qidirib yurganlar bo'lsa, mana buzog'i 100 talik semental. Manaka buzog'i 100 talik semental, чистый semental buzoq, qarang. Zotdor nasrli sigirlarimiz kelibdi, katta paradali sigirlarimiz, qarang, sigirmisan sigir. Bittasi ona bola, bunisi bo'g'oz ekan. 20 kunga to'ladi, ha? Ha, Bahrom aka? 20 kundan qolgan. Mana bunisi 20 kunga to'lar ekan. Yurishlarini qarang, qorinlarini kattaligini qarang, соска larini qarang. Bahrom aka, bu ona bola qancha sut beradi? 25 ta buzov tagida turgan soatiga sog'ayapmiz aka. Buzog'i tagiga turgan sozda 25 ta sut berar ekan. Ona bola sigir oladiganlar bo'lsa, Surxondaryoda Denon Qoraxondan Bahrom akadan manaki nasrli zotdor sigirlarimizlarga tanishtiramiz. Bahrom aka, buni bolasi qanaqa? Ho'kizcha? Ho'kiz semental Nechinchi aka. bolasi? Uchinchi bolasi, ikkalasi ham aka. Ikkovi ham uchinchi bolasi bo'lar ekan. Bunisi 93-chisi bo'lar ekan, bu uchinchisi ekan. Bolasi toza semental. Qarang, yurishlarini qarang sigirlarni. Bahrom aka, bu ona bola narxi nechi pul? 65 million, 60 million so'm Bu aka. 65 million so'm ona bolasi, bunisi esa 60 million so'm ekan. Mana aka, narxlarini qarang. Narxlari ham bozordan arzon, arzonchi Bahrom, qarang. Mana maykalari va futbolkalari bor. Mana Aka, arzon sirg'alarni ham Bahrom aka ko'rsating aka. trendda. Nima deysiz? Sirg'alarni ham Sirg'alarni abzatini ham qarang. ko'rsating aka. Sirg'asi 3 ta 7 ta mana aka, arzonchi Bahrom telefon nomeri bilan turibdi, ko'ryapsizlar. Hamma molga sirg'alari bor. Sigir olaman deganlar bo'lsa, ekranda raqamga bog'lanamiz. Xo'p, 99 3 ta 7 04 46 raqamlariga uydan, Denon Qoraxondan mana shunday zotdor nasrli sigir olaman deganlar bo'lsa, kelib ko'rib, xohlaganini sotib olishingiz mumkin. Sog'ib olib. Ha, aytgancha, доставка si O'zbekiston bo'ylabmi? O'zbekiston bo'ylab tekin aka. Доставка si O'zbekiston bo'ylab tekin ekan. Sigir olaman deganlar bo'lsa, arzon Bahrom akaga kelaverasizlar. Denon Qoraxondan. Video yoqsa albatta like bosib, kommentariy fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan Surxon Media kanali hamda arzonchi Bahrom Instagramga obuna.